tayyor biznes sotilyapti. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. O'zimizning o'rtog'imiz jicha qiynalib qolganligi uchun mana shu obyektini sotyapti. Obyektimiz tochna 1 gektarga qurilgan, 4 ta xona qilib qo'yilgan, yashashga tayyor holatda. Ikkita zdaniyasi bor. 50 metrga 10 metr, 35 metrga 10 metr va 45 metrga 10 metrli zdaniyasi bor. Tayyor tovuqxona bo'ladi. Xullas, общий zdaniyani kvadrati 1,5 ming kvadratli qurilish maydoniga qurilgan joy. Hozirda ichida hamma narsasi bor, ishlab turibdi, tovuq yetishtirishadi. Faqat jicha qiynalib qolgan uchun sotishyapti. Mana bunaqa quyosh panellari ham qo'yilgan ekan. Nimaiki bo'lsa, hammasini tashib ketishadi. Bunaqa chiroyli variantlarni o'tkazib olmaslik uchun bizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xullas, bu joyimizda narxini 250 ming dollar deb turishuvdi bir oy oldin. Hozir pul zaril bo'lganligi uchun 170 ming dollarga bo'lsa ham berib beraylik deb iltimos qiluvdi o'rtog'im. Shuning uchun bu videoni srochniy qo'yibmiz. Menimcha juda ham zo'r narx. 1 gektarli 1500 kvadratli joy atiga narxi 170 ming dollar bo'lyapti. Tayyor biznes. Lokatsiyasi ham juda ham yaxshi joyda joylashgan. NBN ofisidan 1,5 kilometr atrofida uzoqlikda. Toshkent Uchtepa mostidan tushib kelishingizda chap qo'lda bir gideta 1 kilometr ichkarida joylashgan. Ko'rib turgan zdaniyalaringni xohlasalaring bo'lib to'lashga ham, xohlasalaring teng yarimi ham sotilaveradi.